Alisher Navoiy asarlarida bayon etilgan yaxshi so'z va ezgu amal haqidagi g'oyalar bugungi kunda davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Ulug' allomaning orzulari ro'yobga chiqdi. Mamlakatimizda olib borilayotgan adolatli siyosat buning isbotidir. Muxbirlarimiz joylarda o'tayotgan tadbirlardan xabar beradi. Samarqand shahridagi Ulug' Alloma nomi bilan ataluvchi bog'da ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Buyuk Simo tavalludining 577 yilligiga bag'ishlab o'tkazilgan mazkur tadbirda viloyat va shahar jamoatchiligi, navoiyshunos olimlar, shoir, yozuvchilar, talaba yoshlar ishtirok etishdi. Ma'lumki, Alisher Navoiy nafaqat turkiy xalqlar adabiyotiga, balki jahon adabiyoti taraqqiyotiga ham o'ziga xos hissa qo'shgan. Alloma qalamiga mansub asarlarda mujassam bo'lgan chin insoniy g'oyalar na zamon va na makon tanlaydi. Bunday buyuk asarlar asrlar o'tsa hamki avlodlar tomonidan o'rganilaveradi. Navoiy asarlarida aks etgan hayot haqiqatlari ayniqsa bugungi kun yoshlari tarbiyasida muhim ahamiyatga ega bo'lib qolmoqda. Tadbirda so'z olgan shoirlar, navoiyshunos olimlar, yosh ijodkorlar, buyuk bobomizning asarlarida ko'tarilgan ana shunday ijtimoiy g'oyalar bugun ham barhayot ekanligini alohida ta'kidladilar. Olisdan, salkam 6 asr naridan turib qo'llarini bizga cho'zib bizni ezgulik tomon boshlaydi. Bizga hayotni o'rgatadi. Tushkun damlarimizda ko'nglimizni ko'taradi. Quvonchli damlarimizda kibrdan saqlaydi. Do'st izlagan damlarimizda bizga do'st bo'ladi. U har damda she'ri bilan bizni suyab turadi, asarlari bilan bizni ezgulikka boshlab turadi. Chindan ham shoir ijodida ilgari surilgan fikrlar, ma'rifatli, fidoi va yuksak ijtimoiy fazilatlarga ega shaxslar timsoli milliy taraqqiyotimizning hozirgi bosqichida ham yuksak qadr topib kelmoqda. Bugun Samarqand Davlat Universitetida Navoiy ilmiy va ma'naviy merosini o'rganishga oid muzey faoliyat ko'rsatmoqda. Shahardagi markaziy istirohat bog'i, shoh ko'chalardan biri va bir nechta aholi punktlari alloma nomi bilan ataladi. Farg'onada ham G'azal mulkining sultoni Amir Alisher Navoiy bobomiz qoldirgan boy merosni ardoqlaydilar va sevib, suyib o'rganadilar. Shoir tavallud topgan kun munosabati bilan esa viloyat markazida o'rnatilgan haykal poyida ehtirom deb nomlangan adabiy badiiy kecha tashkil etildi va u viloyatning barcha hududlarida Navoiy tavalludining 577 yilligiga bag'ishlangan marosimlar, davra suhbatlari, adabiy anjumanlarning mantiqiy davomi bo'ldi. So'z olganlar esa avvalambor Hazrat Navoiy dahosiga yuzlandilar. Navoiyni o'qish, Navoiyni bilish, o'zlikni anglash, ma'naviyatimizni boyitish ekanligi haqida gapirdilar. Alisher Navoiy hazratlari ham o'z hayotlari davomida juda ko'p faol tadbirkorlik namunalarini ko'rsatganlar. Ajoyib g'oyalari bugungi kunda ham yashayapti. Men ba'zi bir misollarni keltirmoqchiman. Zahiriddin Muhammad Bobur Hirotda bo'lganlarida bir necha muddat Alisher Navoiyning uyida yashab u kishi amalga oshirgan ishlarni ko'rib hayrat bilan Boburnomada yozadilarki, Alisher Navoiy, Alisherbek ko'p narsalar ixtiro qilib tur, qalin nimalar ixtiro qilib tur. Kimki agar o'z boshlagan ishga rivoj istasa, yangilik yaratsa, unga Alisheri deb nom berar ekan va natijada xalqni o'rtasida keng tarqalib ketar ekan shu yangilik deb yozganlar. Aytish o'rinli, bugun adabiyotimizga ko'rsatilayotgan e'tibor prezidentimiz boshlab bergan tashabbuslar asosida Farg'ona viloyatining 4 ta hududida iste'dod maktablari faoliyat ko'rsatmoqda. Qolaversa, ta'lim muassasalari kabi maskanlarda minglab adabiy to'garaklar tashkil etilgan. Shu kuni mazkur muassasalar tarbiyalanuvchilari Navoiy ijodiga mansub bayt va g'azallardan turli tillarda o'qib berishdi. Shoir dahosiga ehtirom sifatida Navoiy haykali poyiga gullar qo'yildi. Sheriyat sultonining ulug'vor siymosiga ta'zim bajo keltirildi. Hazrat Navoiyning ulkan adabiy merosi esa xalqimizning ma'naviy mulkiga aylanib, ona vatanga muhabbat, odamiylik, yaxshilik, sadoqat, xalqparvarlik singari umuminsoniy fazilatlardan saboq beradi.